Bormi, бля, o'tirib, бля, ishlamasang. Klient kelyapti, klientga muomala qiladi harroma. Menga qara, menga pul kerak. Bilmayman. Hozir pul yo'q lekin. O'zing jinlikka solma. Do'stim, hozir pul yo'q. Ya, menga bunaqalaring leksiyalaringni o'qimagansan. Yangi ko'ylak olgansan, ko'rib turibman. Assalomu alaykum, yigitlar, qanaqasizlar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Yigit bugun bir zakaz oldi, hamma juma yomlaring bilan. Mana ahvol mashinasi. Yigit качок bo'laman deydi, качок bo'laman, zo'r bo'ladi. Ko'tardim, non ishlab, non ishlasam dedim. Mana bu suratni ko'ringlar, suratni. Bu ahvol nima? Mana buncha качок bo'ladi. Endi aradan 4 yil, 5 yil o'tgandan keyin nima bo'ladi? Anaqa jinni bo'ladi-da, mana ahvol. Bu ahvol nima bu? Uni qara. Qorin qo'ygan. Ahtan. Nima bo'ldi? Yedi san, yedi deydi-ku. Mayli, zakaz qaytaylik, zakazni berdi yigit. Klient qo'liga topshirdi. Где-то 300 рублей zakaz edi. Seni zonasidan olganman zakazimni. Necha qilib yopay desam, baba. Ko'chaga chiqib ko'rsatdi mana. Yigitga bonus beribdi. 8.